Doniyor aka, nimaga boshqaga uylanib ketdingiz? Va'dalar bergandingiz-ku. Manga ham va'dalar bergandingiz. Erkakmisiz o'zi? Erkakmisan? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Tinchlik. Uxlur. Yaxshi emas. Yangi kuyov, hayot qalay bo'lyapti? Ha, tushunarli. Nima bo'ldi? Kechqurunlari uxlolmayapman, qiynalib ketdim. Oldin senga uylanaman deb va'da bergan qizlarimni ovozlari kechqurun bilan meni qiynamoqda. Qiynalib ketdim, to'ydan beri uxlaganim yo'q. Ko'zlarimni qara. Men senga necha marta aytdim, hamma qiz bilan gaplashaverma deb. Yaqinda uylangan amakim o'g'li bor, xuddi sani holating bo'ldi. Tentak bo'lib qoldi. Nima qilaman? Men sizga gapiryapman. Nimaga qulog'ingiz yopyapti? Man ham gapiryapman. Siz kimsiz o'zi? O'zingiz kimsiz? Men yaxshi ko'rgan qizlari bo'laman. Man ham yaxshi ko'rgan qizlar bo'laman. Keling, o'zlaringiz ko'raylik. Shodiyor aka, kimni yaxshi ko'rasiz? Mani yaxshi ko'rasiz-a? Yo'q, mani yaxshi. Mani yaxshi. Mani. Mani. Uf, Mani. Mani. har xil ovozlar eshitilyaptimi? Ko'p erkaklar ovozini eshityapsanmi? Ha. Bu yoqqa onangga ket.